Короче, ana bu orqadagi uy, shuni штукатурка qilib bir haftada tamom etish kerak. Tamom. Tushunarlimi? Ana bu o'g'ilcha sizlarga yordam beradi. Pulidan ozgina qochirasizlar. Yaxshi. Qandoq? Endi shogird berni штукатурка qilishdan oldin bitta nos uraylik. Shu gapingiz yo'qdi-da. Qani, qani? Ha, nosing ham yoribsiz-da, olib keling qani. Olingan. E, chakasanmi? Alo. Majiyan, olsanam chak. Dadam ko'rsa o'ldiradilar amaki. E, dadang qayerdan ko'radi? Tualetga borib chak, man ham aytmayman. Man. Aytmaysiz? Yo'q. Ha. Qayerga ketyapsan? Tualet ha? Ha, tez bo'l. Ustalarga qarash. Ha. Ismat, qandaysan? Yaxshimiz. Tinchmi? Ey, Zokir o'g'lingiz qayerda? Tualetda. Shundan shubhalanib iltimos kirib ketdi. Ha, mahkam bo'ling. Ichkariga olib kirib bittasini o'ldirandi. Yo'q, bir kunda 80 marta kirdida, bir narsa chakib iltimondan keyin bir. E, nima chaka jilmisiz, tualetga kirgan odamdan nima shubhalanasiz? Qorni og'rigandir. Chaqirib bering menga. Ha, amaki. Yaxshimisan? Qo'yli yuvandingmi? Ha, ye. Mollarni sotdim. Pulchalar taq. Bitta mashina olmoqchiman, shunga tanishing yo'qmi? Moshinmi? Ha? Buxoro shahridagi Viloyat avtosida joylashgan Chery avtosalonida hozir zo'r chegirmalar ketyapti. Qanday chegirma? 2025-yilda chiqqan 8 Pro Max avtomashinasi bor. Shunga 60 million so'mlik chegirma ketyapti. O, 60 million arzoniga. Ha. Давай. Undan tashqari 5 yillik рассрочка si bor to'lar. Shu hafta oxirigacha qolibdi. Barcha avtomashinasini 5 yillik рассрочка da o'zi narxiga sotib olishingiz mumkin. O, shu haftani oxirigacha. Ha. Bo'lsam ulguraylik. Shunga ulguring. Shuni borib olaylik. Tamom. Qara, vaqting bormi, borib olib kelaylik? Ya, man lekin vaqtim yo'q, amaki. Ana, nosingizni bering. Ha. Tualetda bor chekaman. Ye, jilli, man aytdim, dadang shubhalanayapti. Man hay. Dadang bilmasin yana. Aytmaysizmi? E, bu erkak-ku, aytmayman, boring. Yaxshi. Hamsiya bachangiz nos chakibdi, man nosim olib tualetga kirib ketdi. Rost. Ha? Zokir? Ey Zokir. Nosingni tuflab keyin gapir qani? Qani, qani? Bilib o'ldim men уже. Давай, chiq bu yoqqa. Hamsiya, man ketdim, oila o'zingiz lekin qattiq urmang bachani. Chiq qani?